Hey, assalamu alaikum dostlarım. Like bolsa çatsan da hoş geldi. Bugünkü videomuza gel. Bugünkü videomuzda dostlar. Harda oyunda PUBG Mobile. Dostlar, videomuzdan boshida ham menga katta rahmat deyman. Chunki dostlar, mana mana shu videolarimizga like'lar aymasdan boshlashyapsizlar. Xuddi shu motivatsiyani yo'qotmaymiz. Sizlar like bosib, podpiska bosasizlar. Men ko'proq video chiqarishga harakat qilaman dostlar. Va dostlar, yana bitta narsa aytib qo'ymoqchiman. Mashincha foiz odam bizga obuna bo'lmasdan ko'rayotgan ekan. Dostlar, unaqa qilmanglar. Azgicha mana mana shu 70% azgicha pastga tushiraylik dostlar. 50% xichmoz qilib qo'yaylik, obuna bo'lib qo'yaylik dostlar. Bo'lsa, keyin o'rnashib olamiz. Kim ovqat yo'tirgan bo'lsa, yoqimlishda ha. Bize oyunumuzu kettik. Yoshlar blogger 2008 mana 123 yuzdani yutib oldilar. Gap yo'q, men ID'larni ham tashab qo'yibdilar. Va kim yana 123 yuz yutmoqchi bo'lsa, mana shu videoga comment qoldiringlar. Keyingi videoda yutib qolishingiz mumkin. Xo'sh do'stlar, mana ko'rayotganingizda o'yinimizga kirib oldik. Bugun do'stlar yana nima bo'ladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak. Ko'rayotganingizda do'stlar lobby emas, hech qanaqa kimdir odam oldimda turmayapti, hech qanaqa mehmonimiz yo'q. Bugun do'stlar yakkaxon konsert, karochi. Do'stlar, bugun xudo xolasa challenge bajaramiz. Xamir kutgan challenge. Bu qanaqa challenge bo'ladi deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak do'stlar. Xullas do'stlar, qanaqa challenge, hozir shartlarini tushuntiraman. Bilsangiz kerak, challengeni biz har xil qiynalib-qiynalib arjuni topamiz. Bugungi arjamizni do'stlar, bilsangiz kerak, dinozavrlar yashigan joy bor. O'sha yerda osilib turadigan korobka bor. Bilsangiz kerak, hamma biladi menimcha quti. O'sha korobkalardan nima tushsa, o'shanda o'ynashimga to'g'ri keladi do'stlar. Faqatgina o'shanda qanaqadir odamlarni, botlarni o'ldirib arjasini ololmayman, hech qanaqa loot qila olmayman. Faqatgina o'sha korobkalardan. Keyin yana bitta menga plus tarafi bor. Dinozavrlar, uchib yuradigan dinozavrlar, yerda yuradigan dinozavrlarni otib, o'shnaqalardan faqatgina aptechka va o'qlarni olishim mumkin. Bo'ldi do'stlar, hamma tushundi menimcha nimaligini. Bo'ldi, bo'lmasa tezroq kutib o'tiringiz, bo'lmasa boshladik. Do'stlar, yana bitta narsani aytmoqchiman do'stlar. Mana bu yerda ko'rayotganingizdek har xil rulet kelib bor. Bir-biridan ajoyib, bir-biridan zo'r do'stlar. Bunga men qanaqa qilib ochaman, qanaqa yuzib tashiman deb o'ylayotgan bo'lsangiz kerak do'stlar. Garantsiz chusi yordamga keladi. Mana opisanada qoldiraman garantsiz chusi, kommentariyada ham silka bo'ladi do'stlar. Bemalol o'tib, bemalol o'zingizga qancha yuzi kerak bo'lsa, o'virishingiz mumkin. Do'stlar, sifatiga, ishonchiga o'zimiz kafilmiz do'stlar va eng esa arzon. Tezroq shoshilinglar, garantsiz chusi sizlarni kutyapti. Xullas do'stlar, taktika qilamiz. Taktika Navritnidan hozirman. Sevniga qarab uchotgan ekanman. Tak, bu yerda hozir mana shelterda bor ekan piyachil. Bittanta Sasnovkada, keyin anaqa rajon tarafida bor ekan. Xullas, hamlar bir-biriga yaqin ekan. Tak, mancha hozir bitta taktika qilishim kerak bo'ladi, do'stlar. Men hozir birinchi bo'lib dinozavrga tushishim kerak. Nimaga deyotgan bo'lsangiz, men dinozavrdan kupon olaman. O'sha o'lgandan keyin bitta qaytib tiriladigan kupon. Takoy, uverni bo'lamiz. Bo'lmasa mana hamki hozir sevni tarafga dinozavrga qo'namiz takoy. Mashdan o'sha kuponni olib suramiz. Tak, odamni tushotdim yo'g'i. Hozircha hech kim ko'rmayman, lekin palyubom odamni tushadi. Tak, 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 tak. Hoppa, bo'ldi, bo'ldi, oldik, do'stlar. Chotdi, odam tushdim bu yo'g'i. Qaranglar, chotdi jimjit bu yo'q. Bu yo'ldan o'tib ketsam bo'lar ekan, lekin. Lekin mayli, biz aytgan o'zimizdan joyimizni lut qilamiz. Takoy, uni mashdan olamiz, suramiz. Uf, ovozini qaranglar, ovozini ayshi. Burr. Nu nahir. Otets. Hop, manzilga keldik, adresga. Mana hoppa, mana hamti. Mana bitta bor. Nice. Bor ekan mana bu yerda, takoy. Tak, buni chi mana qilib tushiramiz. Ba. Hoppa. Hoppa. A few moments later. Sal yaqinroqamiz. Ta'sir qotdi mana chi bu. Arqonni uzish kerak yoki? Chiq bo'lsa ularni ustiga tak. Plan B do'stlar. Biroz atib ko'ramiz endi. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Nog'ota bu? Biyora kelsin-chi, ey. Ha, bo'l, kelish boshladi. Bo'l, birachi yaxshi. Bo'tdi masan. Kim bu? Men bo'tdi bo'ladim buni. Bu tu bu menimcha. Qanaqa qilib bu odamga o'xshab harakat qildi men bu.
Anne madur lop taşadın lekin brunik anne qil lop taşadın boru. Vay poqsini. Ana qila olaman men buni hozir endi. Ana biras atib ko'raman endi. Ursa bo'ldi deb o'ylayapsan boru. Tayk to'xtanglar. Bitta do'stlar shans beringlar va shans. Men o'ylayman men bu sinaqadan uzilsa kerak deb o'ylayman boru. Bo'ldi men mana shu bitta shans do'stlar shans beringlar menga bo'lmas bo'lmayapti men bu. Tak. Davay endi. Faqat otish kerak demak, mana shu yashiga. Faqat otib buni na qilmaymiz-ayu. Plan B yana granatlarni qaqtash yordimi? Bo'ldi mana granat do'stlar. Shans. Shans do'stlar, shans. Bitta mana shu yashin tushirib olaylik, hech bo'lmasa bitta mana shu arjo olaylik mana shundan. Yaxshi, bo'l, do'stlar mana. Shans berdinglar degan umiddaman do'stlar. Boshqa o'zingizlar ko'rdinglar, boshqa ilojim bo'lmadi mana shu boru. Yaxshi skorel chiqdi. Tak, men bir bronik bilan r bo'lib ketdim. Bitta bronik ikkita qo'rdi. Odam ochyapti boru. Qarochichi botlarni chiqqanaqa odam sifat qilib qo'yishgan boru. Mana. Bo'ldi, tugadi. Bo'ldi, endi men dinozavrlar bilan tak o'yinga qolishim kerak. Butla olishim kerak, o'qilib, o'qilib tak. Uning qanaq sakradi bu? Yaxshi o'ldi. Bo'ldi, mana shu dampa unutqilamiz endi. Uh, sal qoldi o'ldirishim. Namchi bo'ladi-ku o'ldirish. Bo'ldi, hozir ikkita dinozavr o'ldirib, sal bo'lsam nimadir oldim. Tushunmadim. Tushunmayapman, bor bu bot emas, bilamanchi. Mashinada yuradi-ku. Mashinada bot yurmasa kerak endi. Diklarchi botga o'xshaydi, bor. O, tepa dekan bu ash. Opa, chiqdi. Po, yaxshi. Tak, DP bilan skorel, normalni. Tak, qush o'ldirdik, yaxshi. Da, nima nima berar ekan? Tak, bo'pti. Opa. Yo'q, ota. Men pokizalar davlatidanman. Ah, bundaqalar ko'payib ketyapti, bundaqalar. Yo'q, menga shunaqa ii to'xta, lut qormaytan u pokizalar. Nima qochsa, yo'dam, yo'q, shu zarar. Chivo, bl***. 5 dakika, kilmayman bo'lib ketdim-ku. Tay, hozircha biz endi mana bu ruin sarapga boramiz. Popkamiz yo'q de, bog'lov bitdi mana shu. 0 bot. Ey to'xtanglar. Popkamiz mashina bo'lishi mumkin-ku. Do'stlar, kallalar, mana wunderkind. Elon Musk bo'lsin, Elon Musk popoqsini. This is Elon Musk. Davay, popkani chipsi mana shu anaqa mashina qilamiz endi, mashina qilamiz. Mashinaga pol sovuramiz narsalarimizni ana. Tak, dinozavr yo'q. Oh, uni dinozavr to'tanti. Oh, bronik yaxshi. Tak. Chunbadim. Mana kim yashiga? Mana shu shivuchi yopoqsini. Hoppa, bitta kimdir ototdi. Hey! Tak, o'qlarimiz vasha yuvib ketyapti. Mana dinozavrlarni o'ldirib ko'ramiz endi yana. Ha, kallasiga ochish kerak ekan bularni. O'shanda tez o'lar ekan de bular. Voy, o'lib qolar ekan. Ha, bu eslabilar tepa ekan de, boqsini past emas. Yo, to'xtanglar, men aptechkalanibchi, bagaj solib, men bitta olib ketdim shunday narsalarni. Tak, bunday qo'yamiz. Tak, qo'yib turaylik. Bundan bitta. Bundan bitta. Bo'ldi, qo'yani olaman ta. Bo'ldi, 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 ketdi, ketdi. Zona ketdi, bizdan zoga. O, uni qo'yib turishga. Davay. Yaxshi. Bu xashi ko'p ketdi bu yo'g'i. Hacker. Hacker. Woo!
Ya botu bu. Vay ot sikti kolakom. Yeni bitti bot, mayla. Böyle iki odam kaldı, uçat iki odam kaldı bakalım. Okum yetse kaldı. Vay okum kom yaptı. Yes, bir tanesi yes. Böyle aldı kutkart burada. Yaşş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 ş
onu ben. Pardon dedi dostlar. Tarat diyeceğimize bor. Tak. Keyislerimiz bor mu? Uzak baksın. Bana. Hoppa 5'te. Hoppa. Kekraz az 5'te. Sotu olsan böyle. Tak bundan 5'te. Bundan sot. Uğramıza 5'te. Endi hozir dostlar bize lednike harakat har doim de dostlar. Bitta keys bor. Tak ochamiz. Tak davay. Voy. Woah boxer. This some better hit him with the rest of them here this with this one to better be a field trip. Yeah. Sack it up and then I double it. No time for mumbling. Show him more trouble is built.